Oziq-ovqat mahsulotlarini saqlash qoidalari. Oziq-ovqat mahsulotlarini saqlashga va uzatilishiga qo'yiladigan gigiyenik talablar. Oziq-ovqat mahsulotlarini tashish, qabul qilish va saqlashga doir gigiyenik talablar. Tirik mavjudotlar uchun zaruriy elementlar havo va suv hamda oziq-ovqat moddalaridir. Suv tirik organizmlarning hayotiy faoliyatini davom ettirishi uchun eng zarur moddalardan biridir. Odam 5 hafta davomida oziq-ovqat iste'mol qilmasdan yashashlari mumkin. Ammo faqat 10 kungacha suvsiz yashashlari mumkin. Inson organizmining deyarli 70% suvdan iborat. Suv gigiyenasi toza suvni anglatadi. Biroq suv gigiyenasi faqat ichimlik suvining sifati bilan bog'liq. Bundan tashqari ishlatiladigan suvning xususiyatlari haqida gap boradi. Suv gigiyenasi shuningdek suvning ifloslanishini oldini olish, suvni zararsizlantirish bilan bog'liq. Odamlar ichish ehtiyojlari uchun ishlatiladigan suv miqdori kuniga bir kishi uchun kamida 1 litrni tashkil qiladi. Odamlar suvga bo'lgan ehtiyojini 50%ini va ichimliklardan 35%ini oziq-ovqatlardan, qolgan qismini tanadagi oziq-ovqatlarni yoqishdan oladi. Kuniga taxminan 2-3 litr suv kerak bo'ladi. Suvning yetishmasligi va ifloslanishi muammolarni birlashtiradi. Rivojlanayotgan mamlakatlarda statistika ma'lumotlariga ko'ra deyarli 80 litr suv bilan bog'liq. Yerdan bug'lanib, havo bilan aralashadigan suv havoda bug' kabi eng toza hisoblanadi. Biroq suv yomg'ir sifatida yerga tushganda u chang, gazlar, tutun, radioaktiv tashish va mikroorganizmlar bilan ifloslangan. Yerga tushgandan keyin mikroblar, hayvonlar va o'simliklarning organik qoldiqlari, qishloq xo'jaligida ishlatiladigan kimyoviy moddalar, kanalizatsiya, yadro chiqindilari ifloslanishga davom etmoqda. Sanoatning jadal rivojlanishi bir tomondan aholining haddan tashqari ko'payishi toza suvdan foydalanish ehtiyojini oshiradi va suvning ifloslanishini eng katta muammoga aylantiradi. Tozalashsiz suv bilan aralashtirilgan oziqa suvlar oqibatida rejalashtirilgan va ongsiz urbanizatsiya ushbu muammo yanada kuchaymoqda. Ko'plab sinov va ekspeditsion tashkilotlar gigiyena va sanitariya tekshiruvlari milliy xalqaro standartlarga muvofiq ravishda xolisona olib boradilar. Ushbu tashkilotlar standartlarga muvofiq akkreditatsiyadan o'tgan va har xil turdagi ekspeditsion tashkilotlarni ishlatish bo'yicha umumiy mezonlarga muvofiq o'z faoliyatini ekspeditsiya doirasida amalga oshiradilar. Korxonalardan olingan ichimlik va ichimlik suvi namunalari zarur tahlillardan o'tkazib, ularning tegishli qonun hujjatlariga muvofiq tekshiriladi. Ushbu tadqiqotlar oziq-ovqat gigiyenasi tartibiga solish va oziq-ovqat ishlab chiqarish korxonalarida 2003-yil gigiyenasi va sanitariya tamoyillariga nashr etilgan. Tashish va saqlash vaqtida oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqaruvchilar oziq-ovqat xavfsizligi uchun muhim bo'lgan ish monitoring tartib qoidalariga amal qilinadi. Oziq-ovqat zanjiri ekish va yetishtirilgan yig'im terimgacha dastlabki oxirda ishlov berishiga nihoyat iste'molchiga sotishgacha ketma-ket bosqichlardan iborat. Ushbu murakkab zanjirning har bir bosqichida sifat mukammal mutaxassislar saqlab turishi kerak.